Qur'ondagi biz insonni eng go'zal shaklda yaratdik ma'nosidagi oyatda ifoda etilgan eng go'zal shakldan maqsad faqatgina Tangrining o'z shakl va vasfi bo'lishi mumkin. Shu holatda inson Tangrining eng mukammal san'atidir. Tariqatga ko'ra butun borliq faqatgina insonning vujudida namoyon bo'ladi. Shuningdek, borliq ham mutlaq zotning zuhuri aslida. Inson bu zuhurning kamolga erishgan shaklidir. Shuning uchun Nasimiy ham borliqda bir butunlik ma'nosini mujassam etgan vahdat vujud tushunchasiga ko'ngil bergan. Ta'kidlab o'tamizki, vahdat vujudni anglab yetish 3-4 jumla bilan erishib bo'lmas darajadadir. Shu sababli ham tarix davomida bu fikrni qo'llovchilardan tashqari unga qarshi bo'lganlar ham talaygina edi. Bu fikrni ma'qul deb topganlar vahdat vujudning asl tavhid ta'limoti ekanligiga ishonishadi. Yagona va mutlaq bo'lgan Alloh butun borliqning asl o'zidir. Bu fikrga ko'ra borliqda mutlaq birlikning mavjudligi, borliqning Allohning sifatlari yuzaga chiqishi natijasida hosil bo'lganligidadir. Chunki Alloh tarafidan yaratilgan hamma narsa undan bir parchani o'zida saqlamoqda. Hikoyamizning qahramoni bo'lgan Nasimiy ham vahdati vujud tarafdori sifatida namoyon bo'lib, she'rlarida bu tushunchani ustalik bilan ifoda qilishga muvaffaq bo'lgan. She'rlarida himoya qilgan ta'limoti uchun jonini berishdan ham qo'rqmasdan hurufiylik qon tomirini o'z qoni bilan jonlantirib, ega bo'lgan Qur'on va hadis bilimlari ila o'sha davrlarda keng qo'llanilgan adabiyot, tasavvuf, tarix, xotira sayohat kabi janrlar orqali so'zning kuchi bilan vahdati vujud tushunchasini aqllarga dona-dona qilib joylay oldi. Nasimiyga ko'ra insonlar vahdati vujudni chuqur anglab yetib, unga ko'ngil bersalar, dunyoda tinchlik, totuvlikda, kin va nafratdan uzoqda yashashlarini ilgari surgan. Chunki hamma narsa aslida haqiqiy mutlaq borliq bo'lgan Allohning tajallisi natijasida bor bo'lishgan va borlik sabablari udir. Hamma xurofiylar kabi Nasimiy ham ta'qib ostiga olingan. Hayoti quvg'inlarda o'tgan, qayerga borsa berkinib yashashga majbur bo'lgan edi. Taxminlarga ko'ra 1496 yoki 1417-yilda Halabda terisi shilinib qatl qilingan. Tasavvuf va xurofiylikka oidlarini davrning hukmron mafkurasiga qarshi yo'naltirib, insonni muqaddaslashtirish, Tangrini esa insonlashtirish belgilarini she'rlarida keng o'rin bergani uchun ham shunday taqdir boshiga keldi. Nasimiyning Halabdagi o'limi xalq orasida chuqur mamnuniyatsizliklar keltirib chiqaradi. Va natijada bu avliyo zotga doir turli xil afsonalar o'rtaga chiqishiga sababchi bo'ladi. Ulardan biriga ko'ra Nasimiy shilingan terisini yelkasiga tashlab, Halabning 12 darvozasidan bir paytda chiqib g'oyib bo'ladi. Bu kabi rivoyatlar zamon osha tildan tilga o'tib afsonalashib ketadi. Bu vaziyatda ularning to'g'ri yoki noto'g'riligiga qaralmaydi. Maqsad qahramonlashtirishdir. O'limi bilan bog'liq boshqa bir rivoyatga ko'ra, terisi shilinayotgan paytda o'sha paytning muftiyisi shahodat barmog'ini ko'tarib shunday deydi. Bu odam shunday bir kofirdirki, adashib bir tomchi qoni qayeringizgadir tekib qolsa, o'sha yerni kesib tashlash kerak. Aynan shu payt Nasimiyning bir tomchi qoni muftiyning shahodat barmog'iga tegib qoladi. Bu voqeani kuzatib turganlardan biri darhol muftiy hazratlarining barmog'ini kesilishi kerakligini aytadi. Bunga javoban esa muftiy hazratlari biroz suv bilan ham tozalasa bo'ladi, deydi. Bu asnoda terisi shilinayotgan Nasimiy jilmayib shu baytni aytadi. Zohidning bir barmog'ini kessang agar darhol kechar iymon lek bir miskin oshiqni tirik so'ysalar yig'lamas. Nasimiyning eng mashhur asarlaridan biri bo'lgan Ikki jihona sig'masam nomli she'rini o'qiganimizda bu videoning boshlarida hikoya qilganlarimizni she'rda qanday o'z aksini topganini ko'rishimiz mumkin. Ba'zi misralarga ko'z yugurtiramiz. Menda sig'ar ikki jahon, men bu jihona sig'masam. Gavhari la makan menam, ko'vni makana sig'masam. Ikki jahon, ya'ni dunyo va oxirat menda mujassam, lekin o'zim bu jahon sig'masman. Makonsiz gavhar menman, lek meni sig'diradigan makon yo'qdir. Kavni makandir ayitim, zoti durur bidayitim. Sen bu nishonla bil meni, bilki nishona sig'masam. Ya'ni butun borliq va koinot mening dalilimdir. Boshlanishim borliq sohibi bo'lgan zot ila boshlar. Sen meni o'sha nishon ila tani. Lekin bilginki, men u nishon ham emasman. Ham sadafam, ham injiyam, hashru sirat esinjiyam. Bunca kumaş u rahd ile men bu dükkana sığmazam. İncu sadaftan maqsad bu yerda bir narsaning ham tashqi ham ichki tarafiman demoqchi. Sirot ko'prigi qoshidagi menman. Shuncha gazlama va anjomlar ila men bu do'konga sig'mayman. Zarra manam, gunash manam.
چار ایل پنج شش منم سرعت گر بیان ایل چونکه بیان سلمزم این کچک ذره هم من من قیاش هم من من چار ایل پنج شش منم قسمه ده تورت انصر بیش تویغو و آلت طرفنین هممس من من نسیمینین بو غزلنین کور چکن و قولگن قسملاره ده اوزنه و موجودیتن الهی قتلن بلن تنگلشترش که قیسدر مانوده او بلن برلشش اشتگیگه ارغو برلده بارلوک و کائنات سرلارن الهی درجه ده انگلب یرشگه intiladi. Yaratganga bo'lgan sevgisi va u bilan birlashish istagini ishq ila qalamga olarkan, dunyo va oxirat uning uchun o'tkinchi bir bosqichdan iborat. Garchi bugun Nasimiyam, Hoshimiyam, Qurayshiyam, bundan ulug'dir ayetim, ayeti shona sig'mazam. Artıq sağan neydi bilsinət? Elbette sen kulay bulmaysınət. Bırak kuzurna bol, Allah'ın beri kudretini sev, ustaz koygan. Bu ne degen derece, bu ne degen makam, bu ne degen Allah'ın sizler bizge bergen mehir muhabbeti bu.